Assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Qo'zi qo'chqorlarimiz keldi. Qassobboblari zotga. Bugun hafta kuniga dushanba 2-iyun 2025. Kela mana. Xo'p, manzilimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Kela mana qo'chqorlarimiz. Bo'ldi? Hozir. Haqiqiy baliq bo'lib to'lib qolgan. Juda semirgani. Qurbonlikka so'yib olaman degan. Derag'i yo'qdi xolos ichida. Oh, oh, oh. Bunisi вообще juda chiroyli. Отдельно manosini video qilib bering o'zimga deb yozishsa, nomerda aytamiz. Hop. O'zlariga отдельно video qilib beraveramiz, xudo xolasa. Mana yana bir bor ko'rsatib o'taman. Endi nomerlarni aytaman. Endi mana semizlarning narxini aytib ketaylik. Semizlarni akalar 8,5 milliondan narx qo'ydim. Xo'p, tanlab turib aytishadi. Mono deb turib. Shunda videoni qilib beraveraman. Aloqa chiqishaveradi, xudo xolasa. Hozir nomerlarimizni kilosini tortib, tirguvesini, bo'yini o'lchab video qilib ber deyishadigan bo'lsa, shunda отдельно o'zini chiqarib turib video qilib berilaveradi. Mana mono qo'ydi bo'lsa, mana shu qo'ydi mana. Videoga olib bering deyishsa, o'zlari videoga olib tashlab yuboradi. Qo'l yetmaydi. Qo'lim 25 ming. Xolosa qo'ylar haqiqiy yirigi toza Qirg'izdan kelgan variantda. Yemini go'zal yegan qo'ylar. Nomerlarni aytib yuboring endi. Nomerimiz 93lik 497 99 90. Hop, 490 497 26 31, u ham 93lik. Ikkita nomerga aloqa chiqishaveradi. Hop, telefon qilishsa, xudo xolasa Telegram nomer boshqada, bo'lmasa birinchi aytgan nomerimga ham Telegram bor. Shunda aloqa chiqishadi, videoni qilib tashlab berilaveradi, xudo xolasa qo'ying. Ha, lozim ya, xayrlari bor. Ya, yana xayri bor. Aytganga hech kim sotgan emas. Qurbonlik hafta xayr barakani qilib, bemalol savdoni qilib olaverasiz. Shakar og'zingizda deydi-yu bozorda. Kami bor. 8,5 million so'mdan kamini kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Xo'p, kilolari endi bir 100 kilo plyus minus chiqsa kerak, xudo xolasa. Tortib ko'rmadim lekin birortasini. Tishi chiqqani, chiqmagani bor ichida, xudo xolasa. Endi mana shu qo'ylarning ichida men ham akalar, mana shu qo'y menga juda yoqdi. Zotga. Zotga вообще juda chiroyli qo'zi ekan. Hali bu qo'zi bu. Qo'zi hali tish chiqmagan. Tish chiqmagan, unaqa tish yormagan. Qo'zi menga yoqdi mana shu qo'y. Yaxshilar ko'rsatinglar qo'ydi. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'chqor yoqdi, tavsiya qilaman sizlarga. Juda chiroyli qo'zi ekan. Mana voy, o'zimni kuchim yetmayapti. Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana biz hozir Rahmatullo oshnamizni. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Bo'ladi, yaxshi. Akkivollangmi? Rahmat. Yaxshimisizlar, obunachilar, qo'chqorlarni udorlari kelgan. Zotga qurbonlik mana haytarapalarga hammalarni yomon bilan tabriklaymiz. Xo'p, qurbonlikka so'ygani, zotga qo'chqor chiqaramiz. Xudo xolasa qo'chqor toza Qirg'izistondan kelgan variantidan yetib kelgan. Oldinroq o'tgan bir 7 oy 8 oy oldin dehqon akamiz boqqonlar olib keldik 30 bosh. Qo'chqorda haqiqiy xudo xolasa liniyasi bor, semizlari yetib kelgan xudo xolasa. Sinabalari ketdi akalar mana. Oldinroq kelgan qo'chqorlar, o'sha Qirg'izdan o'tgan oldinroq kelgan qo'chqorlar bular. Shu 7 oy boqdim dedilar, dehqon akamizdan oldik. Qo'ylar ko'rsating, haqiqiy qo'ylarni liderlari kelgan. Juda chiroylilari ketdi. Qassob boblari ham bor ichida. Ha, uni o'zi 30 ta bo'lsa, 25 tasi hech bo'lmasa semiz hammasi. Hammasi ham semiz u. Lekin 25 tasi bemalol qurbonlikni o'tkazaveradigan, o'sha kilolari ham, badallari ham yetib kelgan haqiqiy zo'r variantida. Yana bir bor mana tomonlardan olamiz. Mana mashina bitta zotga jo'rajon. Kela mana mana shu zotga ekan. Zot yo'nalishi juda chiroyli ekan. O'ta go'zal. Turibdi, qaranglar. O'sha Arashanni qora variantida. Qo'ydi qarang. Oldilarini qarang, karbonoslari. Endi bo'ylari necha buni endi? 90 plusga olishaveradi. 90 plus. Mana yana bittasi kelib turibdi. Bundan ham bo'ychangi. Zotga, ya. Zotga, ha, bir 4 ta zotga bor ichida. Qolganlarini o'sha yaltirab turibdi. Zotga olaman deganlarga sotib olamiz. Yana bittasi mana bunisi juda. Bu ham mana. Bu ham shu toza kashtan variantida. Jonivorlarning qizig'i 30 ta bo'lsa rosa chiqqan bo'lsa 10 tasini tishi chiqqan. Tishini ko'rsating, mana qo'ydi. Qo'zi hali. Akalar qo'zi ekan. Qo'zi qo'chqor. Bu hali yana o'sar ekan bu qo'zi. O'sadi yana hali. Hali bundan ham bo'yi baland. Mana Toshkentda chempionati bo'ladi, o'shanaqa ham chiqaveradi xudo xohlasa. Bemalol. Bundan bari yana rosa emlaydigan holatiga kelganda bular boqadigan, qo'yga qo'shsa ham bemalol aytadi. Qo'chqor haqiqiy kilos. Dumbasini ham ko'rsating. Tikka dumba, razrezlari o'ta kelishgan razrezlar.